Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Aniq bilaman, hozir mandan so'raysizlar: "Bu сухой мороженое, anu xurmolarni qayerdan oldingiz?" deb. Ajvani Algoritm filialidan oldim. U yerda Otabek degan bola qariydi. Borsanglarchi, narsalar xarid qilasizlar-yu, shunaqa bonuslar qo'shib beradi, xursand bo'lib ketasizlar. Qanaqa topamiz deganlar uchun, ha, Algoritmda Ahmad bor. Ahmaddan Betonkaga qarab chiqib ketganda avtosalon bor. O'sha avtosalonni oldida Ajva deb katta qilib yozib qo'yishgan. U yerdan har xil narsalar xarid qilishinglar mumkin. Ayniqsa sutli choylari bor, турецкий, keyin gulli, yasminli, mangoli, har xil choylari bor ekan. Degustatsiya.